I nima bu? Abdulla aka, bu qanaqa sanduq? Yutuqli sanduq. Yutuqli sanduq. Ichida nima bor? Ya, uni o'yinni buyog'i tarafi bor-da. Qanaqa? Bu yoq qarama qarshisiga pul tikaman, buni ichida sovg'asi bor. Sanga o'shaning uchun chaqirdim. Ya menga cho'ta bu qiziq bo'lyapti-da, borib Hop, mana shu sovg'ani anaqa qila qolaylik. Sovg'ani olmasliging uchun man 500 ming so'm man senga pul beraman, sovg'adan voz kechasan. I ya menga baribir sovg'a. Lekin o'ylab ko'r. Man senga sovg'adan voz kechishing uchun 1 million tikaman, bu sovg'a o'zimda qoladi. 1 million hozirgi payt. Yo, sovg'a. Pul bilan aldolmaysiz. Lekin qara, o'ylab ko'r, balki yaxshilab chuqurroq o'ylab ko'rishing kerakdir. Mana hozir yana 1 million qo'shaman, bo'ldi. Mana shuni 2 million qildim, 2 million bo'ldi. Priz o'zimda qoladi, sovg'a. Ya baribir man cho'ta man ichim qizib ketyapti. Sovg'a. Hamma pulimni bersam, mana 3 millionga yaqin pul edi. Ya 3 millionmi? Ya, sovg'a. Sovg'ani oching bo'ldi, pul Bo'ldi. o'z yo'liga. Tavakkal bu yog'i. Sizni tavakkalingiz уже tanladingiz. Hop, bu sehrli sandiqchamizda bizani oxirgi rusumda chiqqan Versace sumkali, позолоченный, 45 vatli, eng og'ir bozorda eng og'ir позолоченный projektorimiz, направляющий trekimiz. Bu qana savdogarlar, tadbirkorlar, katta magazinchilarga juda asqotadi. Buni yorug'i o'tkir, hamma o'zini sovutish tizimlari позолоченный qilib qilingan 45 vatli eng oxirgi modeldagi projektorlarimiz. Qayerda ko'tarib ko'rsa bo'ladimi? Albatta ko'rishing mumkin. O, yaxshi yutib lekin olibsan. Mana shu ikkitasini. Ha. O, yaxshi narsaga o'xshayapti lekin. Og'ir ekan ham, muncha kuymasa ham kerak, menimcha. Bloklarni ham ko'rib turibsan, jiddiy katta qilib qilingan bloklarigacha. Ye, sifatli mahsulot. Lekin to'g'ri tanlov qilma. Albatta, sen adashmading. Kimga qiziq bo'lsa, o'sha gap, o'sha nomer, a? Bu adresimiz O'lizor bozorida 2-etaj 2092 magazin. Raqam, telefon raqamlarimiz har doimgidek.